Assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan tashrif ko'rsatuvda yana diydor ko'rishib turganimizdan xursandmiz. O'zbekiston mustaqil bo'lganidan keyin to hozirgi kunga qadar ko'plab sohalarda rivojlanmoqda, jumladan sportga ham katta e'tibor qaratilmoqda. Ko'plab sport inshootlari qurilmoqda, sportchilarga ham ko'plab shart-sharoitlar yaratilmoqda. Bunga javoban sportchilarimiz vatanimiz bayrog'ini jahon arenalarida ko'klarga ko'tarib, turli xil musobaqalarda faxrli o'rinlarni egallab kelishmoqda. Sport haqida bekorga so'z ochganim yo'q. Odatda biz tashrif ko'rsatuviga san'atda o'z o'rniga ega bo'lgan san'atkorlarni taklif qilar edik. Bugun shu an'anamizdan sal uzoqlashgan holda boshqa soha yulduzlarini, ya'ni sport sohasida o'z muvaffaqiyatlariga erishayotgan xalqimizning sevimli sportchilari, sport yulduzlarini taklif qildik. Bugun studiyamiz mehmoni ko'plab yutuqlarga erishib kelayotgan va tumanimiz faxriga aylanib ulgurgan sportchimiz, ya'ni taniqli trener, sport ustasi Rasul aka Baltabayev bo'ladilar. Ma'lumot uchun Rasul akaning bugungi kunda 100 dan ortiq shogirdlari bor va ularning orasida ko'plab O'zbekiston va jahon chempionlari yetishib chiqqan. Mana bugun Rasul aka bugun studiyamizga o'zining ko'plab shogirdlari bilan tashrif buyurgan. Assalomu alaykum, studiyamizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, Ramazon shu tashrif ko'rsatuviga taklif qilganingiz uchun ushbu yillikalar e'tibor telekanaliga katta-katta minnatdorchiligimizni bildirib o'tamiz. Qolaversa men Baltabayev Rasul 50 talabalar o'smirlar sport maktabini 2017 yil 1 dekabr sanasidan boshlab trenerlik sportning sambo kurash turida trenerlik faoliyatini olib kelmoqdaman. Hozirgi kunda bizda 4 nafar shogirdim O'zbekiston chempioni va jahon chempionatida sovrinlarga erishdi. Mana hozir o'tirgan shogirdimiz birinchi o'tirganingizda o'tirgan Kamoljon Mohigul 2 kar va jahon chempionatida sovrinlari sportning sambo kurash turidan va qolaversa 5 karra sportning sambo kurash turidan O'zbekiston chempioni. Va yaqinda Toshkent shahrida o'tkazilgan 6-8 may kunlari o'tkazilgan sportning jiu-jitsu kurash turidan ham 70 kg vaznda kattalar o'rtasida faxrli birinchi o'rinni qo'lga kiritib, 17 va 18 iyun kunlari bo'lib o'tadigan Osiyo Toshkent shahrida bo'lib o'tadigan Osiyo chempionatida qatnashish yo'llanmasini qo'lga kiritdilar. Qolaversa, sportning sambo turidan ham yaqinda 1-iyun kuni, 1-5 iyun kunlari Livan shahrida bo'lib o'tadigan Osiyo chempionatida ham ushbu Kamoljon Mohigul ham yoshlar orasida, ham kattalar orasida Osiyo chempionatida ishtirok etadi. Ikkinchi qizimiz bu Azat va Shahzoda, bu qizimiz ham 2 karra jahon chempionati sovrindori, bir necha bor O'zbekiston chempionati sovrindori va O'zbekiston chempioni. Qolaversa, 2021 yil Toshkent shahrida o'tkazilgan Osiyo chempionatida oltin medalni qo'lga kiritgan qizimiz. Bu yog'imizda yangi yosh chempionlarimiz G'ulom va Kamola yaqinda jiu-jitsu kurash turida o'zini tenglari orasida 25 kg vaznda O'zbekiston chempioni bo'ldi. Bu o'tirgan ikkinchi nomimiz To'xtaboyev Mohizamon, bu o'zimni farzandim bo'ladi. Bu ham o'zini yosh tenglari orasida o'ta og'ir vaznda faxrli ikkinchi o'rinni qo'lga kiritdi. Chekkada o'tirgan yigitimiz bu Tahir Mashhurbek. Bu yigitimiz esa o'sha o'zini tenglari orasida o'ta og'ir vaznda O'zbekiston chempionatida jiu-jitsu yo'nalishida faxrli birinchi o'rinni qo'lga kiritdilar. Xudo xohlasa, bular ham Abu Dabi shahrida bo'lib o'tadigan jahon chempionatida xudo xohlasa, bular ham yurtimiz bayrog'ini himoya qiladilar degan umiddaman. Xudo xohlasa, u yoqda ham shu sovrinli o'rinlarni qo'lga kiritadilar, xudo xohlasa. Mana Rasul aka, ko'plab shogirdlaringiz jahon chempionlariga aylanishgan ekan. Buning siri nimada? Bu trenerning mahoratiga bog'liqmi yoki shogirdga? Bu juda o'rinli savol bo'ldi. Chunki har bitta narsaga e'tibor talab qiladi. Har bitta narsa katta mehnatni talab qiladi va e'tiborni talab qiladi. O'sha shogirdlar bilan shogirdlarning xatolari ustida o'z vaqtida ishlab borilsa, keyin shogirdlarga o'z vaqtida e'tibor qaratilsa, har bitta narsa nafaqat sport sohasida, balki boshqa jamiyki narsalar orasida
Masalan dehqonchilik bo'lsin, xoh chorvachilik bo'lsin, xoh boshqa soha nimasi bo'lsin, inson e'tibor talab qiladi. Har bitta soha, masalan chorvachilik ham, masalan qo'y, molni nima qiladigan bo'lsa, unga vaqtida yemini berib, vaqtida o't suvini berib e'tibor bermasa, u mol hech semirmaydi yoki bir insonga bir baraka olib kelmaydi. Inson ham xuddi shunday. Dehqonchilik ham shunday, daraxt ham shunday, hamma narsa e'tibor talab qiladi. Chunki shogirdni ustozga bo'lgan ishonchi, ya'ni ustozni esa shogirdiga bo'lgan ishonchi foyda bo'lishi uchun shogird ustida juda ko'p ishlashga to'g'ri keladi. Chunki har bitta xatolarni o'zini vaqtida bartaraf qilinmasa, bunday bir yuqori natijalarni qayd qilish juda qiyin bo'ladi. Masalan, musobaqalarga olib chiqish jarayonlarida ko'proq stress holatlari, mandaraj holatlari, o'zini yo'qotib qo'yish, qo'rquv holatlari bo'ladi. Bu narsalarni o'zini vaqtida murabbiy o'sha shogirdidan bu narsalarni bartaraf qilmasa, u ya'ni chempionlikka erishish juda qiyin bo'ladi. Mana Rasul aka, jiu-jitsu kurash turi bo'yicha aytib o'tsangiz, buni sambodan qanday farqi bor? Jiu-jitsu sport turiga 2018-yil, 2019-yillar bizdan O'zbekistonimizga kirib kelgan yangi sport turi bo'ladi. Hozirgi kunda juda yaxshi rivojlangan sport turi. Qolaversa, unda u sport turida 5 yoshdan 6 yoshgacha, eng kichkinasi 5 yoshgacha ham musobaqalarda ishtirok etishi mumkin. Bizdan sambo sport turimizga juda yaqin sport turi bo'lganligi uchun bizlar ushbu sport turida ham musobaqalarda O'zbekiston chempionatida ishtirok etdik. Sababi bizda 14 yoshgacha bo'lgan bol eng kichkina sambo sport turida eng kichkinasi 14 yosh 15 yosh bolalar o'rtasida O'zbekiston chempionati o'tkaziladigan bo'lsa, jiu-jitsu sport kurash turida esa 5 yosh 6 yoshdan ham musobaqalarda qatnashishi mumkin O'zbekiston chempionatida. Bizlarning yoshlarimiz uchun bu sport turi juda ma'qul keldi bizlarimizga, chunki o'sha jiu-jitsu sport turining ham qonun qoidalari, ba'zi bir o'xshashliklari bir-biriga juda yaqin sport turi bo'lganligi uchun biz o'sha sport turidan ham O'zbekiston chempionatida ishtirok etdik. Va ushbu sport turi bo'yicha ham trenerlik qilish faoliyatini xudo xohlasa boshlab yubordik. Zangiotada qala tumanimizga ham ilk bor kirib keldi bu sport turi. Yaqinda shu 14 nafar Toshkent shahrida o'tkazilgan O'zbekiston chempionatida 14 nafar shogirdlarim ishtirok etgan bo'lsa, shulardan 11 nafari sovrinli o'rinlarni qo'lga kiritdi. Shulardan 3 nafari O'zbekiston chempioni bo'ldi. Kamoljon va Mohigul, G'ulom va Kamol va Tahir Mashhurbeklar O'zbekiston chempionligini qo'lga kiritdi. 2 nafar shogirdimiz Ibrohimboyev Firuzbek, keyin To'xtaboyev Mohi zamonlar faxrli 2-chi o'rinni qo'lga kiritdi. Qolgan sportchilarimiz esa 3-chi bronza medallarni qo'lga kiritdilar. Ya'ni bu bizlar yoshlarimiz endi sportning sambo turi bo'yicha 2-3 yildan beri shug'ullanib kelmoqda, chunki ularda ko'pchilik yoshlarimizni hozirdan tayyorlab oladigan bo'lsa, masalan hozir G'ulom va Kamol 2012-yilda tug'ilgan. Bu hozir O'zbekiston chempionatida qatnashish uchun yana 3 yil shug'ullanish kerak. Sambo sportlari bungacha ular bezilib qolishi mumkin. Sportni tashlab ham ketishi mumkin, boshqa qilishi ham mumkin. Shuning uchun ular yoshlarimizni sportga qiziqtirish maqsadida ushbu jiu-jitsu sport turidan ham, kurash turidan ham trenerlik qilish faoliyatini boshlab yubordik hozirgi kunda. Xudo xohlasa, bu sport turida ham Osiyo chempionlari, jahon chempionlari xudo xohlasa yetishib chiqadi degan umiddaman. Keling, Rasul aka, shogirdingiz Mohigulning jahon chempioni bo'lganidagi taassurotlari bilan tanishsak. Avvalambor, assalomu alaykum. Men Kamoljon Mohigul, sportning sambo kurash turiga kelganimga 5 yil bo'ldi. 5 yil davomida men 5 marta O'zbekiston chempioni bo'ldim va jahon chempionatida 2 karra sovrindor bo'ldim. Sportning sambo kurash turi bo'yicha 2018-yil Andijon shahrida ilk bor O'zbekiston chempionatiga tushdim va faxrli birinchi o'rinni oldim. Men o'shanda juda ham hayajonlangandim. Men tengdoshlarim meni kelib tabrikladi. O'rtaga tushganimda men o'zimga ishonmadim birinchi o'rinni olishimga. Birinchi o'rinni olib chiqdim va meni tabrikladilar. Men undan juda ham xursand bo'ldim. Tengdoshlarim tabriklagandan keyin o'zimga ishonch paydo bo'ldi. O'zbekiston chempionatida birinchi o'rinni oldim va jahon chempionatiga yo'llanma oldik.
2018 yıl dekabr ayında Jahon Chempionatiga trenerim Baltabay Rasulaka bilan borib keldik va faxrli 3-chi o'rinni oldim. Men bundan juda ham xursand bo'ldim. Bundan keyin ham musobaqalarga qatnashib, faxrli o'rinlarni olib, O'zbekiston bayrog'imizni bundan ham balandlarga ko'taraman deb astoydil harakat qildim. 1-5 iyun kunlari Osiyo Chempionati bo'lib o'tadi. Men unda 1-chi o'rinni olib, O'zbekiston bayrog'imizni ko'klarga ko'tarib kelishga harakat qilaman va va'da beraman. Mohigul, sizga omad tilayman. Keyingi sport musobaqalarida yuksak marralarni egallashingizga tilakdoshman. Mana bilamiz, Rasul aka, sport sohasi juda katta kuch va sabrni talab etadi. Ko'pchilik bu sport sohasida mag'lubiyatga erishgandan keyin sportdan ketish holatlarini ko'rishimiz mumkin. Sizning fikringizcha sportchi mag'lubiyatni qanday qabul qilishi kerak va o'zingiz bunday holatda qanday yo'l tutgansiz? To'g'ri, juda to'g'ri savol, chunki hayotda o'zim juda ko'p musobaqalarda, eng ko'p musobaqalarga qatnashgan paytlarimda juda ko'p mag'lubiyatlarga uchraganman. Hatto birinchi o'rtaga chiqishim bilan ham yutqazib qo'ygan paytlarim bo'lgan. 1-2 ta raqibni yengib, endi bir yarim finalga yaqinlashgan paytda ham yutqazib qo'yganman. Keyinchalik bosqichma-bosqich bu narsa bir sovrinli o'ringa ega bo'lgan paytim ilk bor O'zbekiston chempionatida faxriylar o'rtasida nimada qatnashganimda O'zbekiston chempionatida bronza medaliga ega bo'lganimdan keyin ushbu medal ya'ni 3-chi o'ringa ega bo'lganman ilk bor musobaqalarda ishtirok etganimda. Ana o'shandan keyin menda sportga bo'lgan qiziqish yanada ortdi. Endi to'g'ri, bu ko'pchilik bolalar o'zimi shogirdlarim orasida ham bor, ko'pchilik bolalar muvaffaqiyatga erishmagandan keyin sportni qo'yib ketadi yoki sportni butunlay tark etib tark qilishadi-da umuman. Hattoki ko'chalarda ko'rsang ham, sani ko'rsa, ustozini ko'rsa, ya'ni mani ko'rsa, hijolatga tushib qoladi. Shogirdlarim orasida ham bu narsalar juda ko'p bo'lgan. Chunki sport bu juda katta mehnatni va juda katta kuchni talab qiladi. Ya'ni juda katta sabrli, ya'ni irodani talab qiladi sport. Nafaqat sport, boshqa sohalar ham balki shuna xuddi shundaydir, balki kuchni talab qilar yoki sabrni talab qilar yoki intilishlikni talab qilar. Masalan, ayniqsa bu kurash turimiz, masalan, sambo sport sohasini oladigan bo'lsak, masalan, o'g'il bolalar o'rtasida O'zbekiston chempioni bo'lish juda qiyin, chunki juda katta konferensiya o'rtada. Masalan, bitta o'ringa 90 ta, 100 ta bola da'vogarlik qiladi. O'shalar ichida yengib chiqqan odam faqat bittasi, o'sha 100 tadan bittasi yengib chiqadi. Ko'pchilik yoshlarimiz hozirgi kunda men hech narsaga sportda erisha olmadim yoki boshqa qilmadim deb qo'yib ketishadi. Bu aslida juda noto'g'ri narsa. Lekin odam o'zini ustida o'zi ishlasa, o'zini ustida o'zi mehnat qilsa, albatta bir natijaga erishadi. Sport zaliga kelishdan oldin har bitta odam o'ziga bir maqsad qo'yishi kerak. Yoki O'zbekiston chempion bo'laman, yoki sog'lom bo'laman. Masalan, sport bilan shug'ullangan odam ruhan tetik bo'ladi. Ruhan tetik bo'ladi. Unda hayajon bosish, nima bosish, qo'rquv holatlari, unaqa narsalar sportchilarda unchalik kamdan-kam holatda bo'ladi. Chunki sport bilan shug'ullangan odam doimo o'zini fikriga ega bo'ladi. Agar shu o'ziga bo'lgan ishonch bo'lmasa, xuddi siz aytgandek, sportni tashlab ketish holati juda ko'p bo'ladi. Aytingchi, Rasul aka, olimpiada chempion bo'lgandan ko'ra muxlislar ko'nglini olish qiyinmi? To'g'risini aytganda, bu juda qiziq savol bo'ldi bu ham. Olimpiya chempion bo'lish ham oson emas, insonlarni ko'nglini olish ham oson emas hayotda. Masalan, olimpiada chempioni bo'lish uchun qancha mehnat. Masalan, bizning Qoraqalpog'iston Respublikasidan hali shu paytgacha bironta chempion chiqmadi, olimpiada chempioni chiqmadi. Chempion bo'lish ham juda oson emas. U juda katta mehnatni, juda katta kuchni talab qiladi. Olimpiya sport turlarida konferensiya ham, raqobat ham juda kuchli hozirgi paytda. Masalan, O'zbekiston chempioni bo'lgan bilan ham Osiyo chempioni bo'lish kerak, boshqa qilish kerak. O'sha Osiyo davlatlari o'rtasida ham raqobat juda kuchli olimpiya sport turlari bo'yicha. Odamlarni, insonlarni ko'nglini olish ham juda oson emas. Insonlarni ko'nglini olish uchun avvalambor insonning xushmuomalaligi, va'dasida turishligi, so'z bersa so'zini ustidan chiqa olishi. Bu juda katta kuchdan alohida, chunki olimpiada chempioni bo'lishdan ko'ra xalqni ko'nglini olish juda qiyin. Chunki hammani ko'nglini ola bo'lmaydi. Hammaga birdek. Hammaga birdek muomalada ham bo'lish qiyin hayotda.
Şu sebeple adamların köyünü alış cüde kıyınlarsa. Olimpiyada çempiyonluğunu buluşsalar göre 100 marata, 1000 marata da insanın halkı köyünü alış cüde kıyınlarsa. İnsan aslında hayatta nimadandır kuş alıp yaşaydı. Siz o zingizde bu hayat sınavlarda yengilmezden kuş alıp yaşayışınızda nima sebep olmakta? Avalan bu insanda, her bitti insanda hayatta aldığı koyduğun maksadı buluşuyor. Bana ya hayatta alıp yakoyan maksadım var, bu maksadım. Avval birinci maksadım şu bu yengi, sport yengi yanımda. Birinci maksadım trener bu şu Elikala Balalar Osmanlılar Sport Mektebi yengi yanımda. Benim maksadım Uzbekistan şampiyonuna çıkarsam trenerlik faaliyetimi yakınlayman diye yürürdüm. Çünkü Uzbekistan şampiyonuna çıkarış cüda kıyın, cüda maşakkat edin. Allah'a bir hesap şükürler olsun ki bana Kamulcan ve Mahigül 2018 yıl, bir yılın içinde şu şuğullandırıp, tayarlandırıp o şey 2018 yıl bana şair bu geldi bu kızımız. O şey 2018 yılın uzadı bu kızımız Uzbekistan şampiyonu bu. Kalabiyorsa o şey yılın uzadı 2018 yıl Dekabr ayında Serbiya memleketinde bulup ötken Cahan Şampiyonatı'nda fakirli bronzu medalını koyuyor girdi. Hazır hükümde aldığımda koyuyor en asasi maksatlarımdan birisi bu Olimpiyada şampiyonu çıkarış. Şimdi bana fakat bu sporun sambo küraştırı ya ki jiu-jitsu küraştırı bu işe murabiyeli kılışıymaz. Fakat sambo ya ki bu spor türleri bu işe murabiyeli kılışıymaz. Olimpiya spor türleri bu işe hem murabiyeli kılış niyeti de mi Huda olası? Elbette Huda olası aldım ya koyuyor en asasi maksadım hayattaki intilişim bu şu 50 kala tumanadan, 50 kala farzatlarından Olimpiyada şampiyonu çıkarış. Mana maqsad haqida gapirib o'tdingiz. Keling, shogirdlaringizdan biri bo'lgan Shahzoda Azatovaning ham maqsadlari va o'sha yutuqqa erishgan vaqtdagi his-hayajonlari haqida tanishib o'tsak. Avvalambor assalomu alaykum. Shu bizni tashrif ko'rsatuvga tashrif taklif qilganligingiz uchun avvalambor sizlarga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Men 2018-yildan buyon sportning sambo kurash turi bilan muntazam shug'ullanib kelmoqdaman. Asosan sportga kirib kelishimda ota-onamning roli juda katta bo'lgan. Sababi kichkinalik paytimizdan boshlab otamning o'zi bizni shu ukam bilan birga yugurtirib, turli xil sportchilarga qara, men bu shunaqa medallarni olishni xohlaysanmi deb bizni qiziqtirib, turli xil mashqlarni, akrobatik mashqlarni o'rgatib, shu bizni sportga kelishimizga asosiy dalda bergan ota-onam bo'ladi. Va 2018-yil otam keldi, sambo sport tur bor ekan, shug'ullanasizlarmi deb keldi. Kam ikkimiz ha, shug'ullanamiz dedik. Keyin bordik, bir kun bordik. Kichik musobaqalar bo'lib turgan ekan, kichik tayyorgarlik bo'lgan ekan. O'sha paytda to'g'risi bir kun bordik. Juda ham charchadik. Ertasiga borish juda ham hech kimga yoqmaydi. Bizga ikkalamizga ham endi oyoqlarimiz og'rigan. Bir hafta oqsoqlanib yurdik. Oqsoqlanib yurganimizdan keyin to'g'risi hamma narsaga qiyinchilik bilan erishiladi. Qiyinchiliksiz erishilgan narsa qadrsiz bo'ladi. To'g'risi oldingda oqqan suvni qadri yo'q deganlari shu qiyinchiliksiz ham erishilgan narsa qadr bo'lmaydi. Qiynaldik boshida to'g'ri keyinchalik o'rganib ketdik. Hozir mana Xudoga shukr boshqa tengdoshlarimga qaraganda o'zimda shu sportga bo'lgan ishtiyoqim kuchli va sportga kelganimdan keyin kuchli, irodali, sog'lom bo'ldim. Hamda O'zbekiston chempion bo'ldim. Osiyo chempion bo'ldim. Jahon chempionatida 2 marotaba sovrindor bo'ldim. Va birinchi O'zbekiston chempionatida o'zim 4 oy shug'ullandim va Farg'ona viloyatida bo'lib o'tgan O'zbekiston chempionatiga borib keldik trenerimiz bilan birgalikda. U paytda to'g'risi birinchi musobaqam O'zbekiston chempionati bo'lganligi sababli kuchli hayajon bo'lgan. O'rtada boshqa yerga borgan paytda ovqat qanaqa ekan deydi. Kimlar qanaqa ekan deb so'rashadi. Birinchi borgan paytim o'sha ovqatidan to'g'risi ovqatiga o'rganmadik va musobaqaga birinchi raqibimni yutdim. Ikkinchisida yutqazdim. Uchinchi o'rin uchun kurashishim kerak. Uchinchi o'rin uchun kurashgan paytim tushmayman deymanda. Sababi o'zimni shunaqa yomon his qildim. Endi o'rtaga musobaqaga chiqmayman deganmanda. Keyin trenerimiz chiqasan,
keyin uydagilar chiqishing kerak deb telefonda gaplashganda chiqishing kerak degandan keyin shuncha masofadan keldik, Qoraqalpog'istondan Farg'onaga keldik. O'rinsiz qana qilib ketajaksan deb trenerimiz aytishdi. Otam telefon qilib, otam gaplashdi. Keyin 3-o'rin uchun kurash chiqdim. 3-o'rin uchun kurash chiqqan paytim shu hayajon bilan kurashdim endi. Agar shu ota-onam 3-o'rinni egalladim, agarda shu ota-onamning trenerimning gapiga kirmasdan shu o'zim qolib ketganimda shu o'rinsiz qaytardim. Allohga behisob shukr shu 3-o'rinni oldim. Mana shu darajada shu paytdan hozirgi darajaga yetkazganimga Allohga shukr. O'z shukrimni bildiraman. Hozir kelajakdagi maqsadlaringiz qanday? Kelajakdagi oldimga qo'ygan maqsadlarimdan asosiysi oliy ta'lim muassasasiga o'qishga kirish hamda 1-4 iyun kunlari Livan mamlakatida bo'lib o'tadigan Osiyo chempionatida yo'llamani qo'lga kiritganmiz. Kamoljon va Mohidir ikkimiz yo'llamani qo'lga kiritganmiz. Xudo xohlasa shu Osiyo chempionatida ham bayrog'imizni, yurtimiz bayrog'ini balandlarda hilpiratib, madhiyamizni baralla yangratish niyatim bor. Ilohim, niyatingizga yeting. Mana hozir so'zingiz boshida sportga kirib kelishimizdan oldin otamiz sababchi bo'lgan dedingiz va ukam bilan birgalikda kirib keldim dedingiz. Hozir ukangiz ham ushbu sport yo'nalishi bilan ketyaptimi? Hozir ukam 2000-esingizda bo'lsa, hammamizga ma'lum 2019-yil koronavirus kirib kelgan, pandemiya kirib kelganligi munosabati bilan 3 oy o'rtada uzilish bo'lib qoldi. Undan keyin sportga qaytdim. Sportni to'xtatib 3 oy qolib ketdim uyda ukamiz bilan birgalikda. Keyin ortidan pandemiya boshlanib ketdi. Pandemiya paytida ham qolib ketdik. U paytlarda bizda onlayn estafetalar tashkil etildi. Har kuni trenerlarimiz bilan, oila a'zolarimiz bilan birgalikda turli xil videoroliklarni ishlab musobaqalar tashkillashtirildi. O'zbekiston chempionatlari tashkillashtirildi. Bunda oila a'zolarimiz ham qatnashdi. O'zbekiston chempionatida onlayn estafetada ukamiz bilan birgalikda, ukalarimiz bilan birgalikda 1-o'rinni oldik va jahon chempionatiga, jahon estafetasiga yo'llanma qo'lga kiritdik. U ham yaxshi bo'lib o'tdi. O'sha paytda biz ukamiz bilan shug'ullanganimizdan keyin 9-sinf edik. 9-sinfda ukam O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi Qoraqalpoq akademik litseyiga o'qishga topshirdi va shu o'qishga kirgandan keyin o'zini nimasini shu o'qishda davom ettirdi. Rahmat Shohzoda, ukangizni o'qishlarida omad tilab qolamiz. Rasul aka, shu o'rinda trener sifatida sizga bitta savolim bor. Mana studiyamizga tashrif buyurgandan buyon Mohigulni gapirishlaridan juda ham muloyim, tartibli qizga o'xshatyapman. To'g'risi birinchi marta ko'rganman. Bu shogirdingiz sport musobaqalarida ham shundaymi? Agar shunaqa bo'lsa, bunday darajalarga qanday erishmoqda? Mohigul odatda hayotda juda siz aytganday muloyim va xushmuomalali qiz. O'zida unaqangi bir hayotda bir maqtanish yoki bir odamlarga o'zini ko'rsatish xususiyatiga ega emas. To'g'risini aytaman, juda pasiv qiz. Lekin musobaqa paytida shunday deb aytaydi sizga, musobaqada hakam kurash deb boshlagan paytda Mohigulni ikkinchi yuzini aniq o'sha yerda ko'rasiz. Chunki hozirgi paytda maqtanish uchun Mohigul to'g'risida bunaqa savol berdim. Hozirgi kunda Mohigul yaqinda jiu-jitsu kurash turidan O'zbekiston chempionatiga borganida bir qancha qizlar keldi. O'sha 70 kg vazndan o'tish uchun kattalar o'rtasida O'zbekiston chempionatida qatnashish uchun keldilar. Lekin Mohigul ham o'sha musobaqada ishtirok etishini ko'rgandan keyin barcha qizlar, ko'pchilik qizlar ushbu O'zbekiston chempionatida qatnashishlikdan bosh tortishdi. Chunki Mohigul bilan kurashgan paytda Mohigulni qanday kuchga ega ekanligi, qanday taktikalarni qo'llashi va ular ustidan qanday g'alabalar qozonayotganligini chunki butun O'zbekistondagi o'zini vazndagi qizlar barchasi yaxshi bilgan. Mohigul bilan kurashishdan bosh tortishgan. O'z ixtiyorlari. O'z ixtiyorlari bilan. Chunki bu narsani o'zi ham guvohi bo'ldi. Nimada bitta qiz keldida Mohigul, sen O'zbekiston chempionatida qatnashmoqchisan. Ha, mana O'zbekiston chempionatida qatnashdim. Sen sambo'da o'rin olib yursan, nima qilasan sen bu bizning kurashda? Yuraversang bo'lmaydimi o'sha sambo'ingda deb turib, haligi qiz jahl qilib
Mohigul bilan kurashmasdan 70 kilo emas, mutlaq og'ir vazinga yozilib ketdi haligi qizda. Mohigulni endi sizga shunday deb tasavvur qilib aytib beray, endi o'rtaga chiqqanda hakam ruxsatni bergandan keyin xuddi bir arslon o'zini bir o'ljasiga tashlangandek tashlanadi. Shunaqa xarakterga ega bo'lgan. Lekin hayotda unaqa emas, hayotda juda pasfir qo'ylarda, marakalarda, uzun dunyolarning to'ylarida, boshqalarda hamma yoqda o'zini xushmuomalaligi bilan, o'zini pasfirligi bilan, o'zini muomalasi bilan xalq orasida e'tiborga ega. Rossiya bilan 2019-yilda jahon chempionatida Toshkent shahrida o'tkazilgan jahon chempionatida shunday bir voqea yuz berdi ikkalamiz o'rtamizda. Birinchi kurashida g'alaba bilan chiqdi, ikkinchi kurashida rossiyalik sportchi bilan ro'para kelib qoldi. Ya'ni shu qizni yutsa, Mohigul finalga chiqadi, yutqizsa 3-chi o'rin uchun kurashish kerak bo'lib qoldi. Ana o'shanda bu o'sha yerda katta xatolikka yo'l qo'ydi, rossiyalikka 7-ga 5 hisobida yutqazib qo'ydi. Ya'ni o'zini xatosi hisobiga yutqazib qo'ydi. Keyin bu shunaqangi jahli chiqqan, shunaqangi baqirib yig'layapti, bu chekkaga chiqib hech to'xtatish iloji yo'q. To'xtamayapti. Endi Qozog'istonning qizi bilan Qozog'istonlik raqibi bilan 3-chi o'rin uchun, ya'ni bronza medal uchun kurashish kerak. Ana o'shanda nima qilish kerak? Shunaqangi yaxshi gaplarni gapiryapman, quloq solmaydi, to'xtamaydi, oxiri bo'lmadi. Shunaqangi bir qattiq gapirganim bilan shunaqangi yoqasidan ushlab o'zib yerga nima uchun keldik? Nima uchun butun O'zbekiston senga qarayapti? Butun Qoraqalpog'iston sendan umid qilyapti. Sen chiqasan, sen kurashasan degan bilan shunaqangi bir jahlini keltiradigan so'zlarni gapirib, nima qilgan bilan shu jahl bilan shunaqangi chiqib ketdi musobaqaga. Ali Qozog'istonlikni nol qilib tashladi, o'rtaga chiqdi. Shunaqangi g'azab bilan Ali Qozog'istonni ming raqibi ham uji o'rtada bundan qochishi boshlab qoldi. Haligi Qozog'istonni shanini himoya qilish kerak, lekin o'shanda haligi Mohigulni chiqqani vajohati, ya'ni nimasini ko'rib, u uji nima qilib qo'ydi. O'sha narsani Rossiya bilan chiqayotganda qilsam bo'lar ekan debmanmi? Agar o'sha paytda Rossiya bilan o'sha yarim finalda rossiyalik qiz bilan kurashayotgan kurashishdan oldin shunaqangi motivatsiya berib, shunaqangi bir kuch berib yuborganimda balki o'sha finalga ham chiqib, jahon chempioni ham bo'lishim mumkin edi. Mana Rasul aka, hozir aytib o'tgan gaplaringiz esa to'g'risi hozirgacha elimizda afsonaviy Tomarisar qirq qizlar, shunday mard jasur qizlar yetishib chiqayotganidan juda ham mamnun bo'ldik va bularning izi ham davom etadi degan umiddamiz. Rasul aka, aytingchi, professional sportchi uchun nima qiyin, charchashimi yoki uni tan olishi qiyinmi? Professional sportchilar uchun masalan eng qiyin bo'lgan narsa, ya'ni o'zidagi ishonchni qayta tiklashi juda qiyin bo'ladi. O'zidagi ishonchni. Masalan, eng kuchli sportchilar ham o'ziga o'xshagan kuchli raqib ro'para kelgan paytda mavoda o'shandan mag'lubiyatga uchrab qolsa, o'shani qayta yengishi juda qiyin bo'ladi. Masalan, bunaqangi holatda sport olamida juda ko'p bo'lgan. Masalan, Mike Tyson bokschi, mashhur bokschi, professional bokschi. Bir necha bor eng yosh, yoshlar orasida eng yosh bo'lgan professional boksda chempioni bo'ladi, 6 kamar sohibi bo'lgan chempion ham Evander Holyfieldga ro'para kelgan paytda birinchi safar yutqazib qo'yadi. Mening ustozim vafot etdi, shuning uchun men uni yenga olmadim. Mana mana shu holat edi, bu holat edi deb ikkinchi marta yana ro'para kelganda yana yutqazadi. Chunki bu o'zidagi ishonchni, ya'ni bir yo'qotilgan ishonchni qaytadan tiklash qiyin bo'ladi sportchilar o'rtasida. Bir yuqoriga chiqish oson, lekin uni yuqorida ushlab turish juda qiyin narsa. Doimo birinchi o'rinda turish juda qiyin narsa. Chunki buni yo'qotish uchun, ya'ni o'zini miyasidagi o'ylagan ortiqcha o'y fikrlarni chiqarib tashlash kerak. Stress holati, u og'zimdan yutqazib qo'ysam nima bo'ladi ekan, oldin yutqazdim bunga, yana shunga ro'bora kelib qoldim degan xayolni chiqarib tashlash juda qiyin bo'ladi. Endi shu hozirgi yoshlarimiz esa, masalan, mana shu mashhurlik To'xtaboyev, Mohizamon va mana bu qizimiz G'ulom va Kamolalar ham
Ularda bunday yosh bolalarda yaligi stres holati, ya'ni o'zida bir qo'rquv yoki ishonchsizlik degan narsalar yoshlarda kamdan-kam holatda uchraydi. Masalan, G'ulom va Kamolada bunaqa holatni umuman ko'rganim yo'q. Uni o'rtaga buni tayyorlab olib chiqyapmiz. O'rtada uni qil, buni qil deyapmiz. Mana bu uslubni foydalan, bu uslubdan foydalan deyapmiz. O'sha uslublardan bemalol xuddi mashg'ulotda yurgandek foydalanyapti. Keling, o'zidan eshitaylik. Hozir Kamolasiz o'sha musobaqada birinchi marta O'zbekiston chempionatida qatnashdingiz va O'zbekiston chempioni bo'ldingiz. O'sha chempion bo'lganingiz va o'rtaga chiqqaningizda qanday hayajonlar bo'lgan yoki qanday taassurotlar bo'lgansizlar? Shu haqda o'zingiz gapirib bersangiz. Men O'zbekiston chempionatida o'rtaga chiqib kurashayotganimda uncha ham hayajon bo'lmagan. Unda Mahigulayapam va Azat va Shaxsidayapam trenerimiz Baltabayev Rasul aka meni kuch quvvatlab turgan va men birinchi o'rni olishimga ishonganman. Birinchi o'rni olganimda birinchi o'ringa chiqib turganda Baltabayev Rasul aka meni yonimga kelib tabriklayman deb aytgan va buni bu Baltabayev Rasul akaning ko'zlarida quvonch ko'rganman va o'zim ham quvonib ketganman. O'zim quvonib ketganligimni o'zim ham bilmay qolganman. Bundan keyingi maqsadim O'zbekiston bayrog'ini yanada yuqoriga ko'tarishga harakat qilaman. Jahon chempionatlarida qatnashib, faxrli birinchi o'rinni olib kelishga harakat qilaman. Rahmat Kamola. O'zingiz jajji bo'lishingizga qaramasdan oldingizga qo'ygan katta maqsadlaringizga erishishingizda omadlar tilaymiz. Kelajakda O'zbekistonning faxrli sportchilaridan biriga aylanishingizga tilakdoshmiz. Rasul aka, Mohizabon o'zingizni farzandingiz ekan, adashmasak. Keling, ularning ham taassurotlarini bilsak. Avvalambor, assalomu alaykum. Men To'xtaboy Mohizabon O'zbekiston chempioni va 2-o'rinni egalladim. Mening dadam shu menga kuch quvvat berdi. Shuncha yildan beri shug'ullanib keldim. Birinchi marta O'zbekiston chempioni bo'ldim. 2-o'rinni qo'lga kiritdim. Xudo xolasa katta bo'lsam olimpiyski chempion bo'lishga harakat qilaman. O'zbekiston bayrog'ini yuqoriga ko'taraman. Rahmat Mohizabon, sizga ham omad tilaymiz. Mashhurbek, sizning maqsadlaringiz qanday? Avvalambor, assalomu alaykum. Men Tohir Mashhurbek. Toshkent shahrida o'tkazilgan O'zbekiston chempionatida birinchi o'rinni oldim. Xudo xohlasa, O'zbekiston bayrog'ini yuqoriga ko'tarishga harakat qilaman. Olimpiada chempion bo'lishga harakat qilaman. Rasul aka, mana insonlar nafaqat sportda, balki boshqa sohada ham musobaqalarda qatnashganlarida qandaydir natijaga erishmaganida muhimi ishtirok qildik-ku deyishadi. Siz muhimi g'alaba emas, ishtirok degan iboraga munosabatingiz qanday? Juda to'g'ri savol bo'ldi. Avvalambor sportda shug'ullanishdan asosiy maqsad bo'lishi kerak. Masalan, kimdir faqat sog'ligi uchun shug'ullanishi mumkin sportda. Kimdir biror natijaga erishish uchun yoki bir yuqori bir cho'qqilarni zabt etish uchun shug'ullanishi mumkin. Sportda o'zi belgilangan sovrin bor. O'sha sovrin uchun masalan 100 ta 10 ta bola o'rtaga chiqadigan bo'lsa, shulardan yoki 2-tasi yoki 3-tasi olishi mumkin o'sha nimadan. Zana sambo sport sohasida 4 ta odam sovrinli o'ringa ega bo'lishi mumkin. Qolgani esa omad yuz yuviradi, boshqa qiladi. Ya'ni bu o'ziga o'zi dalda berishlik, ya'ni o'zini o'zini yana bunaqangi fikrlar shu musobaqaga qatnashishimning o'zi bir katta baxt deb aytgan inson, ya'ni yana bu qatnashaman, yana o'zimni ustimda ishlayman degan odamning fikri deb bilaman. Sizning fikringizcha mamlakatimizda kuchli sambochi yigit-qizlar bo'lishi uchun nima qilish kerak? Avvalambor kuchli sambochilarni yetishtirib chiqish uchun avvalambor sambo kurash sohasida juda ko'p seksiyalar ochish kerak. Bundan keyin qolaversa bizning oramizda raqobat qanchalik kuchli bo'lsa, O'zbekiston chempionligi uchun raqobat qanchalik kuchli bo'lsa, bizning sambo sport turimiz shunchalik darajada kuchga ega bo'ladi. Keyin qolaversa, yanada buni takomillashtirish, yanada kuchaytirishning yana nimasi oliy ta'lim muassasalariga litsenziyalar taqdim qilish. Ya'ni O'zbekiston chempionatida birinchi o'rinni olganlarni
grant asosida oliy ta'limlarga o'qishga kiritishga litsenziyalar o'ynaladigan bo'lsa, bizning yigit qizlarimiz o'sha litsenziyani olish uchun ham, qo'lga kiritish uchun ham, oliy ta'lim sohalariga grant asosida o'qishga kirish uchun ham astoydil harakat qilishadi. Raqobat yanada kuchayadi. Keyin musobaqalar tez-tez tashkil qilinishi kerak. O'z vaqtida sportchilarimizni rag'batlantirib borilsa, musobaqalar tez-tez tashkil qilinib tursa, bizning O'zbekistonimizda sambo sport kurashi bundan ham yanada rivojlanadi. Qolaversa, hozirgi kunda ham endi bizning O'zbekistonimiz sambo sport sohasida jahonda 2-chi o'rinda turadi. Jahonda 2-chi o'rinda turadi. Bu degani Rossiyadan keyingi, Rossiya 1-chi o'rinda tursa, jahonda Rossiyadan keyingi davlat hisoblanadi. Osiyo davlatlari ichida doimo 1-chi o'rinda bo'lib kelgan O'zbekiston. Hozirgi kunda ham bizning O'zbekiston bo'lsa, juda dunyoda eng birinchi o'ringa da'vogar bo'lgan davlat hisoblanadi. Mana sportchilarimiz musobaqalarga chiqqanlarida o'zi uning ortida ona vatani turganligini his qilish uchun nima qilish kerak? Vatan degani bu oila degani. Har bitta bola, har bitta farzand, o'g'il qiz birinchi navbatda o'z oilasini sevishi. Agar o'z oilasini sevmaydigan bo'lsa, o'zining aka-ukalari, ota-onasiga xiyonat qiladigan, shunaqangi bir aldamchi bo'la oladigan bo'lsa, u hech kimga sadaqa qilmaydi. Hech kimni yaxshi ko'ra olmaydi. Yaxshi ko'rsa ham vaqtinchalik bo'ladi, ishi bitkincha bo'ladi. Lekin oilasida ota-onasini yaxshi ko'radigan farzand, ustozini ham yaxshi ko'radi, vatanini ham yaxshi ko'radi, hammani yaxshi ko'radi. Chunki vatanga bo'lgan muhabbat, vatanga bo'lgan sevgi, vatanni bayrog'ini yuqori ko'taraman degan farzandni tarbiyasi eng birinchi oiladan boshlanadi. Agar oilasida shu ota-onasiga mehrli, muhabbatli bo'lgan farzand butun O'zbekistonga muhabbatli bo'ladi. Ya'ni o'z oilasini yaxshi ko'rgan inson boshqa oilaga, boshqa davlatga, boshqa joylarga ko'ngil qo'ymaydi. Ya'ni boshqa joylarga borib, o'zini vatanini sotmaydi. O'zini vataniga xiyonat qilmaydi. Ustozimiz Baltoboyev Rasul aka ta'kidlab o'tganlardek, har bir narsani sevish kerak. Sevish asli to'g'risi rostdan ham uydan boshlanadi, ota-onadan boshlanadi. Sevish deganda biz sevgi muhabbatni emas, aslida har bir narsani sevgan inson o'sha narsa uchun intiladi. Masalan, biz sport turini sevsak, masalan, sambo'ni sevsak, biz sambo uchun harakat qilamiz, intilamiz. Ota-onamizni sevsak, ota-onamiz uchun, ota-onamizni vaqti uchun ota-onamizni o'ylab, ota-onamizni mehr muhabbatini, ota-onamizni kelajakda ota-onamiz faxrlanish uchun, ota-onamiz xohlagandek farzand bo'lishib yetishimiz uchun biz ularni sevishimiz kerak. Men o'zim bo'sh paytlarimda badiiy asar o'qish bilan mashg'ul bo'laman. Badiiy asar o'qish yoqadi. To'g'risi, hozir hammaga taklif qilgan bo'lardim. Mirash Chaqri Oqtoshning Hayot yiqilgan joydan boshlanadi degan kitobni o'qishni maslahat berdim. Sababi bu faqat sportchilar uchun emas, barcha hayot to'siqlarida qiynalayotgan, oldida qancha qiyinchilik bo'lgan paytda o'ziga ishonchsizlikni yo'qotayotgan, oldiga qo'ygan maqsadlarida harakat qilish uchun qanday bir motivatsiya beradi deb o'zim o'ylayman. Sababi hozir men aytib turgan gaplarim ham o'sha kitobda olib aytyapman. Shu hammaga maslahat berardim o'sha kitobni o'qishni. Va albatta sport bilan shug'ullanishni. Ha, albatta. Shu oldiga qo'ygan maqsadlari qanday bo'lishidan qat'iy nazar, qiyinchiliklardan bo'lishidan qat'iy nazar, o'sha maqsad sari alg'a intilishni, harakatdan to'xtamaslikni aytib qolgan bo'lar. Mana hammamiz yaxshi bilamizki, siz rahmatli To'xtovoy ota va Amina ayalarning farzandlarisiz, joylari jannatda bo'lsin. Mana ular ko'p yillar davomida xalqimizning dardiga shifo bo'lib kelishgan. Nima uchun aynan siz ularning sohasidan emas, aynan sport sohasi bo'yicha ketgansiz? 1994 yil boshlab o'sha kecha mazotda ziyoratgohiga asos solgan asoschisi va juda ko'p yildan 27 yil mobaynida o'sha yerda tarix bilan mashg'ul bo'ldilar, o'sha yerda hayotdan o'tdilar va o'sha yerga dafn qilindilar.
Orayında o narsa, bizana bu sportya kızıkışımız, bola ligimizden başlangıya her bir narsa, bola ligimizden bugün atanımızlar gelen kreşçi bu geliler. Birinci ustazım bu bana atan buladılar. Atan yaşı günler, 3-4 yaşlarımdan başlayıp da 12 yaşım geçe atanımızları, rahmetliğimizları bana fakat kreşle şıkılandırıyor. Kreş çöktürgenimden akılgen. Bola ligimizde ki bu kreşke, sportya kızıkışı, musallakalarga kızıkışının asansi sahablarından bittesi. Bizde bola ligimizde şu koyun molda akıl yürgen paylarımızda yıkılgen kreşçi var koyulanın molları aslında uzun masafalarga 1 kilometre, 4-5 kilometrelerge kilit koladı koyun molla, kertte yayla oda. Uşan kaydar pilar. Kim mağlub etki uçurası. Ana başarında yıkılmazlık için her gün şıkılanardık, bollardan kreş uçardık, başaklardık. Moralimizde koy mol bakıp, yaşlılığımızda şu anlığı buz geldik. Ana kreşke boyan muhabbetimizin ikincisi, ana uçu numara başladık. Moralimizde ucuda ki, maktabda ortasında aslında Törkül dokuyama, Törkül tümanı dokuyama. Uçu Törkül tümanı bakıp bir yapı etimizde, maktabda ortasında ucuda ki, Musa'nın okula bulardı, bunda ucuda ki, Mektedler ortasında Törkül Tuman birinçiliklerinde katlaşıldığında daima birinç oğullarını, fakir oğullarını ilgilendik ama. Bayağı ki şimdi sorularınızda cevap. Doğru indi. Tabii, ne için tabiplik kılmaya geliyorsunuz? Çünkü kızıkışım, tabipçilik bu asan kesmemez. Çünkü onda insan hayatıyla oynaşılır. Çünkü insan hayatı bilan o'ylash uchun juda katta fikr, juda katta tafakkur, juda katta bilimni talab qiladi. Chunki bunaqangi bilim men o'zimda bo'lmagan, lekin qiziqish bo'lgan tabiblikka. Lekin eng asosiy qiziqishim bu sport sohasi bo'lganligi sababli ushbu sport sohasini tanlagan. Mana Rasul aka hayotda juda katta natijalarga erishgan ekansiz. Kelajakda yana qanday orzularingiz, ishonmagan armonlaringiz bor? Juda ko'p orzularim, juda ko'p. Ko'pchiliklar o'xshagan, ko'pchilik maqsadlarimga yetganman. Buning uchun hozirgi kunda eng asosiy oldimga qo'ygan asosiy maqsadlarimdan bittasi shundan iboratki, mana shu o'zimni shu yashayotgan tumanimdan, ellik qala farzandlari yoki qizlaridan Olimpiada chempionlari chiqarishni oldimga maqsad qilib qo'yganman. Hayotdagi eng asosiy orzuim, maqsadim shu, keyin oilaviy masalasi bo'yichasini hayotda eng yaxshi ota bo'lish, eng yaxshi juftni halol bo'lish. Chunki Maryam hayotdagi orzularimdan biri shogirdlarim bilan xuddi bir do'stday, o'rtoqday, ota-boladay, yaqin insonday munosabatda bo'lish va ular bilan ularni oldida eng yaxshi ustoz degan nom bilan atalish, ularni ko'nglini olish va yaxshi ustoz, yaxshi ota va yaxshi do'st degan nomga ega bo'lish hayotdagi orzularimdan bittasi. Rahmat Rasul aka, mana tilaklaringiz amalga oshishiga tilakdoshmiz. Bizning ham mana shu Ellikqal'a tumanimizda Olimpiya jahon chempionlari yetishib chiqishida biz ham umidvormiz. Sizga samimiy suhbat uchun, tashrifingiz uchun katta rahmat. Mana azizlar, bizga ajratilgan vaqt ham o'z nihoyasiga yetdi. Yana tashrif ko'rsatuvida ko'rishguncha omon bo'ling.